Pandemiya davrida restoran biznes egalari mijozlarga qulaylik yaratishga intilmoqda. Istanbuldagi restoran menejeri Javid Aysayning aytishicha, biznesda tirik qolish uchun mijozlar talabiga javob berish kerak. Ayda bir bile olsa dışarı odamlar ko'chaga chiqishga qo'rqayapti. Uyda o'tiraverish o'zaro munosabatlarimiz, aloqalarimizga ta'sir etdi. Shu sabab mijozlar o'zini xavfsiz his etadigan sharoit yaratishga harakat qildik, deydi Aysay. Mijozlar bir-biridan ayrı va uzoq o'tirish uchun mana shunday gumbazli alohida xonalar o'rnatildi. Sararmıyor. UV coating kaplaması. Polikarbonat shishaning bir turi, lekin sinmaydi. Shishaga nisbatan 200 barobar mustahkam. Ultrabinafsha nurlaridan asrovchi qoplamasiga ega. Har bir buyurtma oralig'ida xonani dezinfeksiya qiluvchi maxsus uskuna o'rnatganmiz, deydi menejer. Izolyatsiya va masofa saqlash qoidalariga amal qilish uchun katta bazmlarga buyurtma olinmayapti. Ofitsiant ham zarur bo'lsagina simsiz aloqa orqali chaqiriladi. Maqsad nafaqat mazali taom, balki xavfsiz sharoitda ovqatlanish. İşte biz de sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Normal hayatımızda da çok fazla dikkat ediyoruz. Masofa saqlash juda muhim. İhtiyot bo'lishga intilyapmiz. Restoran bizga ma'qul keldi, chunki xavfsizlik choralariga amal qilyapti. Alohida o'tirasiz, boshqalar bilan muloqot qilmaysiz, deydi mijoz Tansu Vardarjilar. Şu an burada olmak bizi hatta ofitsiant bilan ham masofadan turib muloqot qilasiz. Xonada bizdan boshqa hech kim yo'q, deydi mijoz Onur Sonkaynar. Koronavirus turmush tarzimizni o'zgartirdi. Agar pandemiya uzoq cho'zilsa, ba'zilar fikricha, yangicha turmush tarzimiz keyin ham davom etishi mumkin. Umid Jo'lak, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.